Hurmatli obunachilar, mana shu kommentariyni hozir ko'rsataman. Rossiyadan kuzatayotgan ekanlar, Reda Ahmedova Nexia 2 so'ragan ekanlar. Juda ko'p insonlar mana Nexia 2, Nexia 2 deb Rossiyadan kuzatuvchilarimiz kecha yozibdi. Kecha bizlar video qilgan edik, Ruslan aka, mali buni qo'ygan edik, esingizda bo'lsa. Shu maqsadga mana marhamat, Nexia 2 1.6 2015-yil, Nexia 2 gibrid motor, sonuç motor. 2015-yil. Bunisi 7000, bunisi 7200 dollar. Hurmatli obunachilar, bu mashinamizni xarid qilish uchun oxirgi toshkan narxi 2000 dollar kerak, bunisiga 2000 dollar kerak. Aytanlar, bu bunaqa narxlar yo'q-ku, aka. Bu mashinaga metan bor, bunisiga propan bor. 7200 dollar, aziz obunachilar. Narxi balon ikovagan turibdi. Mashinaning holati ideal. Daje hozir motorini ham ochib ko'rsatishim mumkin. Qisqacha ma'lumot beraylik. Juda ko'p so'rashgan. Mana. Shuncha kutgan davrangiz keldi do'stlar. Mana Nexia arzon bo'ldi. Propan gaz ekan. Propan gaz 1.6 yangi akkumulyator. Holatini ko'ring, topib turibdi. Mana 2000 dollardan chiqadi. Aziz obunachilar, keng juda ko'p insonlar so'rashibdi. Oylik to'lovini ham ayting deb. Oylik to'lovi bu mashinani xarid qilsangiz kuniga 90 ming so'mdan tushadi. Ya'ni 2 million 800 ming so'mdan 2 million 800 ming. 4 yilga tushadi. 3 yilga olsangiz kuniga 100 ming so'mdan 3 million 50 ming so'mdan tushadi. Hurmatli obunachilar, 12 ta kuzatinglar. 2000 dollar bilan 7000 lik mashinani oylik to'lovini hisoblashingiz ham mumkin. 2016 yildan past mashinalarni hech kim hali chiqarib bergani ham yo'q. Bu mashinamiz 2 million 600 ming so'm kuniga 78 ming so'mdan tushyapti. 4 yilga 3 yilga olsangiz 90 ming so'mdan tushyapti ruxsatnoma. Juda ajoyib mashina mana. Oylik to'lovini ham aytib berdik. Sizlarga 2000 emas, 2.5 ming dollar pullaringiz bo'lsa, oylik to'lovingiz yana kamayadi. Yana kamayadi. Ya'ni 2 million 800 ming so'm emas, 2 million 350 ming so'mga tushadi. 72 ming so'mdan kuniga. Ruslan aka mashinani Hololuks. Hololuks. Bu gibridimiz Prasto, metan gazi bor. Orqa bagajni hozir ochib ham ko'rsataman. Sizlarga qisqacha ma'lumot berib obzor qilaylik. Keling. Mana. Juda ko'p odamlar aytishdi, lekin kommentariyalardan portlatib tashlagan. Hamma Nexia 2 deb qo'yadi do'stlar. Nexia 2. Siz haqasiz. Rossiyada o'qish uchun rus tilini bilish shart bo'lasizmi? Adashasiz. Rus tilini mukammal darajada bilmasdan 5000dan ortiq abituriyentlarimiz Rossiyaning ko'p ming davlat universitetlarida talaba bo'lishdi. Ortiq kutishga hojat yo'q. Shoshiling, bizda qabul boshlandi. Rus universiteti. Sizning tanlovingiz, sizning kelajagingiz. Ikki arzon bo'lgan dami keldi. Mana Doniyor akamiz mana choyli qilib narxini arzon qilib berdilar. Arzonlar foydalanib olinglar do'stlar. Metan gaz. Albatta. Tayyor mashina. Mashinani olib minish kerak. Sonaka 2000 dollar oylik to'lovingiz juda arzon. Taksi qilsangiz ham, kira qilsangiz ham chiqadi. Salonni ko'rsating. Salonchilarni ham ko'rsatamiz, demak. Chiqol, polik. Mashina tayyor. Toza tiniq holatda ekan. Mana bunisini ham ko'rsatamiz. Mashina. Olmachasi tiniq. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Akkurat tozagina saqlangan mashina. Gap yo'q. Nexia 2lar so'radingiz, ana narxini arzon qilib so'rashdilar. Juda mana marhamat. Endi bu videodan keyin bilmasam kelishsalar kerak mijozlarimiz. Albatta. Albatta. Shu ikkita Nexia 2 ga skidka konkret bo'ladi. Ruslan aka. Gap yo'q. Oxirgi narxga turibdi. Do'stlar, hurmatli aziz obunachilar, kuzatib boringlar. Shu videoni bitta like bosinglar, kommentariyada fikrlaringizni albatta narxlar haqida yozinglar. Luboy O'zbekistonning luboy joyidan shu narxlarni ko'rishingiz mumkin. Narxiga javoban Doniyor aka. 2015-yil texnik pasport ham 15. Kuzatsam 15. Bunaqa narxga chiqmaydi hech qayerda do'stlar. Bunaqa oylik to'lov bilan bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. MyCar avtokreditda to'xtab